Intiskor yangiliklar bilan My Sport. Assalomu alaykum. Aziz G'aniyev biografiyasi. Aziz G'aniyev 1998 yil 22-fevral kuni tug'ilgan. Yarim himoyachi, o'zbek futbolchisi. Qarshining Nasaf klubi va O'zbekiston milliy terma jamoasi o'yinchisi. U Nasaf yoshlar jamoasida o'ynagan. 2014-yildan boshlab u asosiy jamoada ishtirok eta boshladi. 2016-yil dekabr oyining boshida Sankt-Peterburgning Zenit klubining qiziqishi haqida ma'lumot paydo bo'ldi. Yutuqlari: O'zbekiston Superkubogi chempioni 2016-yil, O'zbekiston Kubogi chempioni 2015-yil, O'zbekiston Kubogi finalchisi, kumush medal sohibi 2016-yil, O'zbekiston chempionatining bronza medali sovrindori 2014-2015-2016 yillar.